Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, hozirda o'zida deyarli 10 daqiqaning ichida biz 125 dollar pulni yechib, storyani ham hozir ko'rsatib berish mumkin, Payeerga pulni yechib oldik. 125 dollar. 100% to'lovdi do'stlar. Hamaga salom, sizlar bilan Jasurbek va sizlar Terabyte TV kanalidasizlar. Kelinglar, siz videomizni boshlaymiz. Gapni ko'p cho'zmayman va eng oxirgi videodagi konkurs g'olibini aniqlayman. Lekin bundan avval men e'lon bergandim bir kun avval, mana ko'rishingiz mumkin. Nima qilay? Bitta odamga 100 rubldan pul beraymi yoki ikkita odamga 50 rubldan beraymi degandim. Ko'pchilik shuni tanlabdi va shu talablarga binoan biz ikkita odamni aniqlaymiz. Kelinglar, buning uchun eng oxirgi videomizdagi video havolasini nusxalab randomli saytga o'tamiz. Saytga o'tganimizdan so'ng esa mana shu joyga ssilkani qo'yib, zagrozet tugmasini bosamiz va zagrozet danni qilamiz. Va bizga ko'rishingiz mumkin 294 ta kommentariya yozilibdi va bularning orasida hozir bir nafarini aniqlaymiz. Mana. Ko'rishingiz mumkin bizga 50 plus 50 shu bo'ladi deb yozishgan ekan. Qaranglar, omadni qaranglar. O'zlari shuni qo'llab-quvvatlab mana yutib olishdi. 50 rubl yutib oldingiz. Telegram orqali bizga aloqaga chiqsangiz, sizga 50 rublni o'tkazib beramiz. Demak, endi esa ikkinchi g'olibni aniqlash uchun mana bu joyda almashtirishni bir marta bosib ko'ramiz. Va mana bizga Nodir degan obunachimiz bittaga 100 deb yozishgan ekan, lekin siz yuta olmaysiz, lekin 50 rubl pul bor sizga. Xo'p, Telegram orqali menga aloqaga chiqsangiz, sizga ham 50 rubl o'tkazib beramiz. Agarda bitta odamga 100 bo'lganda siz hozir 50 rubl ham yuta olmaysiz. Shuni ham e'tiborga oling. Demak, biz bugungi videomizni boshladik. Bizga esa bugungi videomiz uchun mana shu CoinVid sayti kerak bo'ladi. Bu saytni ssilkasi video kommentariyas hamda opisaniya deb bo'ladi. Bemalol kirishingiz mumkin. Kirganimizda esa me tugmasini bosib, so'ngra bu joyda login, sign up tugmalari orqali ro'yxatga o'tib olamiz. Bu joyda esa register tugmasini bosish orqali esa biz agar ro'yxatga o'tmagan bo'lsak, username, telefon raqam va ikkita bir xil parolni yozib, sign up tugmasini bosish orqali ro'yxatga o'tish mumkin. Esa o'zimning hisobimga kirib oldim. Mening hisobimda hozirda ko'rishingiz mumkin 115 dollar pulim bor va bu pullarning hammasini o'zim noldan ishlaganman deya olmayman. Chunki o'zim har kuni mana shunaqa narsam bor, har kuni pul kiritaman, ertalab. Har kuni ertalab pul kiritaman va 7-8 larda kechki paytgacha ishlab, 7-8 larda esa qolgan hammasini yechib olaman. Chunki kechasi sayt ishlamay qolsa, men pulimga kuyib qolmayman. Sizlar ham shunday qilsanglar bo'ladi. Har kuni ertalab pul kirta pul ishlab, kechqurun esa yechib olsanglar bo'ladi. Xo'p, kelinglar, hozir mana shu pullarning hammasini yechib olamiz. Bundan avval esa bu saytda qanday qilib pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Bu sayt taxminan 6 oydan beri ishlab kelmoqda va hozirgacha 100% to'lovda. Lekin men videoni qanchadan muddatdan keyin tomosha qilsanglar, bu sayt ishlamay qolgan bo'lsa, aytmanda mana shu sababli e'tiborliroq bo'linglar. Bu dasturda, bu saytda pul ishlashimiz uchun albatta depozit kiritishimiz kerak. Buning uchun balans tugmasini bosib, so'ngra hamma bilsa kerak, depozit. Keyin esa bizga mana shu USDTni ustiga bir marta bosamiz. Mana bizga Tron Taraka 20 manzil berildi. Bu orqali esa Payeerdan biz USDTni o'tkazishimiz mumkin. Endi esa o'tkazib olganimizdan so'ng bizga kerak bo'ladi Telegramda mana shu kanalni topasizlar. Bu kanalni ham ssilkasi video kommentariyasida bo'ladi. Kirganingizda mana shu guruhda har 5 daqiqada signallar kelib boriladi. Misol uchun red, green, green. Xuddi shu tarzda signallar kelib boradi. Mana bu dasturga o'tadigan bo'lsak, bu joyda game tugmasini bosamiz va bizda ko'pgina o'yinlar ochiladi. Bu joyda alala qila olamiz. Bilmaydiganlar uchun mana bu tugma alala deyiladi. So'ngra pastroqqa tushib ko'rishingiz mumkin. Red green 5 minut degan tugma turadi. Ana shu 5 minutlikni tanlanglar, boshqasiga adashib ketmanglar. So'ngra esa biz ko'rishingiz mumkin eng oson red i green. Ikkalasidan bittasini tanlab pul ishlashimiz mumkin. Kelinglar guruhga qaytamiz. Bu va bu joyda yangi bizga yangi xabar keldi. Ya'ni ko'rishingiz mumkin soat hozirgina. Xo'p, bu joyda aytibdi red ga pul kirit. Mana red i x1 deyilgan. X1 nimani anglatadi desanglar, men Telegram kanalimda hozir sizlarga ko'rsatishim mumkin. Topib bo'ling mana. Mana shuni sizlar ham topasizlar. Men yangitdan joylab qo'yman buni ham. Kirganimizda sizlarni pulinglar qancha bo'lsa, misol uchun 10 dollar, 20, 100 dollar, 1000 dollar, xullas qancha pulinglar bo'lsa, ana shunga qarab sizlarga stavka qo'yiladi. Misol uchun ko'rishingiz mumkin X1 deyilgan hozir. X1 da agar pulinglar 10 dollar bo'ladigan bo'lsa, sizlar 0.05 dollar bilan o'ynasanglar, hech qachon yutqazmaysizlar.
Shunaqa. Mana esa hozir 100 dollar pulim bo'ladigan bo'lsa, mana 100 dollar va men X1 da mana 100 dollar pulim bor va X1 da men 0.50 dollar bilan ishlashim mumkin. Kelinglar kiramiz, red bosamiz va bu joyga 0.5 qilamiz. So'ngra bet now tugmasini bosamiz. Endi esa biroz kutamiz mana. Bet successful dedi. Endi esa biroz, ya'ni 2 daqiqadan so'ng biz yutgan yoki yutqizganimizni ma'lumotini ko'rishimiz mumkin. Pul bersanglar, birinchi kirganimda mana pulim 115 dollar. 115 dollar pulim bor deylik. 115 dollar va video oxirida qancha yechib olishimizni ham o'zingizlar guvohiga aylanasizlar. Agarda bundan kamayib ketsa, biz aldayotgan bo'lamiz, ya'ni minusga kirgan bo'lamiz. Agar bundan ko'p bo'lsa, biz rosa ham pul ishlagan hisoblanamiz. Xo'p, mana vaqt bo'ldi, ko'rishingiz mumkin. Vaqt tugadi va bizning 115 dollar pulimiz 116 dollarga ko'paydi, ya'ni biz g'olib bo'ldik. Buni 3 nuqtani bosib, game records tugmasi orqali ham ko'rib borishimiz mumkin. Mana hozir biz 0.5 dollar bilan o'ynadik va 0.4 dollar foyda oldik. Sof foyda degani bu. Xo'p, endi esa kelinglar guruhga qaytamiz va mana yana bitta xabar keldi. Hozirda o'zi va bunda ham redga pul kirit i X1 deyilgan. Mana shunga qarab yana biz red tanlaymiz va boyaga rasmga qarab, sxemaga qarab mana bizda 100 dollar bo'ladigan bo'lsa, red X1 da biz 0.5 dollar kiritishimiz kerak ekan. Red 0.5 bo'ldi. Bet now tugmasini bosib, xuddi shu tarzda o'ynashimiz mumkin. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin, yana hisobimizda pul ko'paydi. 3 nuqtani bosib, ya'ni game records qilamiz va yana yutib oldik. Hozirda o'zida deyarli 1 dollarga yaqin 2 marta 5 dollardan pul yuvishlab oldik. Bu juda ham zo'r. Ya'ni atigi 10 daqiqada 12 ming so'm atrofida pul ishladik. Menimcha yomon emas. Bu ba'zida yutqazish ham mumkin. Mana bunga kiradigan bo'lsak, ko'rishlar mumkin. Green X24 bo'lgan, ya'ni X24 da biz qancha kiritishimiz kerak. X72 ham bo'lgan ekan, X72 va bularda qancha kiritishimiz kerak. Mana bu joyda faqat 0.5 dollar bilan ishlab bo'lmaydi, bunda ziyon bo'lishi mumkin. Mana ko'rishlar mumkin, mana hisobimda misol uchun 100 dollar bor va men X1 da 0.5 bilan kiritdim. X72 ga kelganda esa men 100 dollarda 11 dollar bilan o'ynashim kerak. Shunga yaxshilab e'tibor berib tushunib o'ynanglar. Bo'lmasa pulingizni yutqizib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, endi esa kelinglar, menimcha ko'pchilik tushundi. Qanday qilib pul ishlashni ko'rib, pul yetishni ko'rib chiqamiz. Bundan avval esa bu joyda invitation tugmasi orqali do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin va boshqa menyular. Balans tugmasini bosamiz. Endi esa biz bu joyda visitor tugmasini tanlaymiz. Bu joyda esa e'tibor bermaysizlar, men boya 118 mi shunaqa edi, hozir esa 125. Nimaga desanglar, soatga ham e'tibor beringlar, bir kun ikki kun o'tgani yo'q. Atiga 5-10 minut o'tdi va men bu ozgina ko'proq yechib olish maqsadida ozgina o'ynab yordim. Hozir esa 125 dollar bo'ldi. Bizraf qilamiz. Endi esa biz bu joyda USDT taraka 20 ni tanlab, so'ngra ko'rishingiz mumkin. Mana bu joyga adres yozasizlar. Buni birinchi kirganlarda bo'lmaydi. Sizlar o'zingizlar qo'shib qo'yishingiz kerak. Men qo'shganimni tanlayman, so'ngra qancha yechib olmoqchi bo'lsangiz, o'shani yozasizlar. Men hammasini yechib olmoqchiman, chunki har kuni hamma pulimni yechib olaman. Endi esa bizga keladigan summa 125 dollarni tashkil etar ekan. Xo'p, parolni yozib olaman. Parolni ham yozib oldim. Endi esa biz withdraw tugmasini bosadigan bo'lsak, mana 8 bo'ldi. Endi esa biz ozroq kutamiz. Uzog'i 2-3 daqiqada pul kelib tushadi va uni ham biz payga kirib ko'rsatib beraman. Hozirda esa pay hisobimizda 0 dollar bor, umuman pul yo'q va biz hozir pul tushgandan so'ng esa buni ko'rib olamiz. Ya'ni 125 dollar pul kelib tushadi. Do'stlar, mana tepada xabar keldi menga, 125 dollar payga pul kelib tushdi deb. Kelinglar buni isbotlab ko'ramiz. Mana 00 turibdi. Endi esa bir marta yangilaymiz. Uzog'i 3 daqiqada pul kelib tushdi bu safar va mana ko'rishlar mumkin, 125 dollar pul kelib tushdi 100% to'lovda. Endi esa istoriyani ham ko'rsatib berish mumkin. Istoriya va mana soati 19:37, ya'ni 1 daqiqa avval ustiga bosadigan bo'lsak, mana 125 dollar pul kelib tushgan 100% to'lovda. Xuddi shu tarzda bu saytdan pullarimizni yechib olishimiz mumkin. Mana istoriyani ham ko'rishimiz mumkin. Bir marta mana 125 107 dollar, 48, 44, 136 xuddi shu tarzda pul ishlab kelmoqda. Lekin bularning hammasi aytganimdek, noldan ishlangan pullar emas, o'zim pul kiritib, so'ngra ko'paytirgan pullarim. Hammaga omad do'stlar, ushbu saytni manzili video kommentariyasi hamda opisaniyada bo'ladi. 100% to'lovda hozirda, lekin juda ham katta depozit kiritib o'ynashni tavsiya qilmayman. O'zingizlarni sinab, o'zingizlarni pulinglar, xohlasanglar o'ynanglar, xohlamasanglar yo'q. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling.